Buvam aytqan hikmetler. Haqiqiy boyliqni bil. Ovozda G'uncham Ro'zi. Bir buvayning 4 o'g'li bor ekan. Bir kuni buvay o'g'illarining qaysisining aqlli ekanligini bilish uchun o'g'illarini oldiga chaqirib, "Bolarim, men qirib bir putum ko'rga sangilidi. Men o'lib ketgandan keyin aranglardan biringlar oila boshlig'i bo'lishinglar kerak. Kim davlatman va aqlliq bo'lsa, shu menga varis bo'lib, mol-mulkimga igidachilik qiladi. Shunga her qaysinglar o'zinglarning aqlliq va davlatmanliginglarni ko'rsatinglar" debdi. Buvayning cho'ng o'g'li qo'lidagi yaqut ko'zlik oltin uzukini ko'rsatib turib, "Mushu uzukimni ko'rgan har qanday kishi meni cho'qim aqlliq va davlatman deb biladi" debdi. Buvayning ikkinchi o'g'li zar bosgan chopinni kiyib, "Mushu turqimda meni ko'rgan kishi haqiqatan aqlliq va boy bola ekan deydi" debdi. Buvayning uchinchi o'g'li go'har qadalgan kumush kamirni beliga bog'lab, "Hozir qadar hech qanday odam beliga bundoq kumush kamarni bog'lagan emas. Men aqlliq bo'lg'achqa bundoq narsalarni saqlayman" debdi. "Ey o'g'lim, sen o'zingdagi aql va boyliqingni ko'rsatmamsan" debdi buvay bir chetda jim o'ltirgan kenji o'g'li qarab. "Menda yaqut ko'zlik uzukmi, zar bosgan chapanmi, kumushmi va kumush kamarmi yo'q. Menda faqat emgak qila oladigan bir jup qo'l va sodiq yurak ham o'zimga tushliq aql bor" debdi. Kenji o'g'lining haqiqatanmi aqlliq ekanligiga ishongan buvay barliq bisotini uningga miros qoldiribdi va aqllarini uning so'zidan chiqmaslikqa chekilibdi. Hikmat: senda mavjud bo'lgan moddiy narsalar o'tkinchidir. Mangulikka ega bo'lgani sendagi aql. Shunga aqlingni boyliq hisobla. Moddiy narsalar faqat shaklan boyliqdir. Uningda yuksak darajadagi ma'naviy kamolatni bayqay olmaysan.